Forma, beşik spor mu var? Kimde bu? Beşik spor mu? Bu iyilikte var. Yana 2 raund revansh so'rayapman. Iltimoslardan, like'dan to'xtamanglar, qo'ygan Allohdan. 2 raund revansh. Yutsa kallasidan suv quydiramiz arab qizini. Og'alar, podelitsiyadan to'xtamanglar. Maksimalni podelitsiyalay, podelitsiyalay. Vah, bila, ko'zlarim achib ketyapti. Og'alar, maksimum like. Maksimum like. Mana harom shartlardan o'ynamayapmiz, chiroyli shartlardan o'ynayapmiz. Qo'ldan kelgancha akalarimizga podpisatsiya bosamiz, like'dan to'xtamaymiz. O'g'illar, like'dan to'xtamaymiz. Go! Go! Ya robbi min halla dabl va tribl. Ya robbi min halla dabl va tribl. Kelmi mavjud ma'bad. Ma'bad. Idak, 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 idak takul khatt akil. Bismillah. Haftah al-jawla, idak al-khatt akil. Idak al-khatt jari. Akhir jawlatayn. Akhir jawlatayn ma'a. Akhir jawlatayn ma'a. Borlaringa shukr.
Tog'alar bitta birlashaylik. Hamma podelitsa. Mana burchakdagi podelitsa tugmasi bilan yana ko'payishamiz, yana ko'payishamiz o'g'lar. Hamma podelitsa, o'g'lar, hamma podelitsa. Bitta birlashaylik. Qarab turinglar, kimdadir 5x bo'lsa, o'zida monetasi bo'lsa bo'lmasa, tog'alarga yordam uchun 5x qo'yib beringlar, iltimos. Bitta 5x qo'yib beringlar, o'g'lar, bitta 5x, всё. Bitta 5x asvala soxin. Uchur. O'z-o'zidan sabrazim, davay. Almashrab, rahmat. Tolka numeradi, rahmat. Rahmat o'g'a, davay. Billik to'g'ri, rahmat. Ket 5x. Urdu. O'g'lar 5x ket. O'g'lar ichiga kirib. O'g'lar davay. Davay. O'tadi, katta o'tadi o'g'lar, katta o'tadi, davay. Birlashaylik, davay. Firdavs to'g'ri, rahmat. Borlaringa shukr, rahmat. Hammaga rahmat. Borlaringa shukr. 1-0 o'g'lar. 1-0. Bitta raund turaylik. Bitta raund qoldi. Bitta raund. Hamma topdagi akalarimizga obuna bo'lamiz. Hamma topdagi akalarimizga obuna. Firdavs tog'a, rahmat. Skorpion tog'a, Rusil tog'a, Mirzayev tog'a, Azamat tog'a, hamma tog'alarga rahmat. Panda tog'a, rahmat. Ketdik gaz o'g'lar. Ketdik. Hammalay o'g'lar, gaz. Ketdik o'g'lar, hammalay. O'g'lar, hammalay. Maksimum like o'g'lar. Tolka numeradin. Let's go. Mana eldim, yillatdim og'inidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim. Qurini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Do'stlar, bo'shashmaymiz, hammalay. Do'stlar, bo'shashmaymiz. 9000 podelitsiya, 9000. Bunaqasi bo'lmagan o'g'illar, davay. Basharam kuyib ketdi. Wow. O'g'lar hammalar. Haliyam like bir ochko hisoblayapti. Agar like'ni 3 ochko hisoblaganida bormi? Like'ni 3 ochko hisoblaganida bormi? Like bilan 90 mingga chiqqan bo'lardik. Qo'linglar dard ko'rmasin. Bundan ortig'i ham zokir bo'ladi. Sizlardan o'lgunimcha minnatdorman akalar. Borlaringa shukr. Bir sardor uchun shuncha inson. Bollaringa shukr. Ko'zimga yosh kelyapti. O'laygir ko'zimga yosh kelyapti. Do'stlar, hammalay, ketdik gaz. Ikki minut, hammalay, o'g'lar. Ketdik gaz, o'g'lar, gaz. Borlaringa shukr. Do'stlar, podelitsiya like, ketdik. Hamma ekranga.
Ancha 2 minut qoldi og'alar, bizga 3-chi raund nagruzka qiladi, chunki juda katta o'yin bo'lyapti. Iltimos sizlardan mana shu 2 minut like. To'xtovsiz, bilaman, qo'llaringiz og'ridi, lekin ozgina qoldi. 40ini urdik, 41 qoldi. Suxoy uraylik og'alar, suxoy. 2-0 uraylik og'alar, hamma like. Maksimum like og'alar. Like'dan to'xtamaymiz, ketdik. Toptagi akalarimga obuna bo'lib qo'yamiz. Firdavs akam mana. Rusil tog'am, Rustam tog'am, Azamat tog'am. Mirzayev tog'am, Panda tog'am, nomer 1 tog'am. Kimda ismini o'qolmagan bo'lsam, aytolmagan bo'lsam kechirasizlar, men ham bir xon sut yemgan bandaman. Hammalaringizdan rahmat. Do'stlar, ketdik, birlashamiz. 5x bo'lsa 30 sekundda qo'yamiz. 5x bo'lsa 30 sekundda qo'yamiz, o'g'lar. 5x bo'lsa 30 sekundda. 30 sekundda like. Do'stlar, ketdik, gaz. Das Bandamus, das hier noch jung, doch jetzt und ich bis Nolaner, ob die Jeller, das Schmeller, ob die Kanzler, was kommt doch an? Bischix Forme, Bischix, Bischix Kinder, Bischix Kinder! Vay, Bishik yo'qmi? Rusil tog'a rahmat. Rustam tog'a, krassavchik akam. Bishik, ket. Biz bandamiz, biz xudoyim, o'zing qo'llab-quvvatla doim. O'g'anim kimsalar, nima kidesalar, imonim saqlar doim. Erding vatan, erding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Ovozim boricha kuylatam yana vatanim uchun. Skorpion tog'a rahmat! Vay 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 ey Bobur tog'a rahmat. Rusil panda tog'a to'lqin omiradi sabatiga. Mirzay tog'a hammaga rahmat. Oringlarga standamiz, ochstandamiz, bu oxiratning so'rog'i, qarqi maxli o'stardir. Oringlarga shukrning o'rog'i, millatim. Salama. Yes. Salama. Kimir hukm. Hukm. Second one. Hukum. Second one. Okay. Second one. Hukum. Hukum. Suyu kolum. Suyu. Suyu. Kolum da suyu. Serde hukum. Serde hukum. Serde hukum. Van hukum. Serde hukum. Van hukum. Serde hukum. Başlar önce. You will play again two rounds. Two hukum. You will play again two rounds. Two hukum. You will play again two rounds. You will play again two battle. Two battle. You will play again two battle. You will play again to battle. Okay, I will do it. You will play again to battle. You will play again to battle. To battle you will play. Come. Come. ربع كلمة قولي مع بعض. مع بعض أصدقائي مع بعض. مع بعض يا ربعي مع بعض. كلمة قولي إيدينا تكبسنا وشرنا. كلمة قولي إيدينا تكبسنا وشرنا. كلمة قولي إيدينا تكبسك وشرنا. Top takaklarimga hamma podpiska bosib qo'ysin. Mana basharasini bo'yatyapmiz o'g'lar. 2 ta raund bo'lsa 2 ta raund. O'g'lar bo'ldi, urmanglar. Bo'ldi. Ko'piyam Zokir. Oz-ozdan qolgan akalarimiz ham qarab turmaydi. Like bilan yutamiz buni. Like bilan bo'g'amiz. Polli qil, polli. Polli qil, davay jonim. Davay. Hamalay, like bilan olamiz o'g'lar. Oxirgi o'yin. Chunki biz ham revansh so'raganimizda berdi-da. Biz ham revansh so'raganimizda berdi. Mana bunisi qo'lda o'pishdan ketyapti o'g'lar. Qo'limda o'pib turaman. Qo'limizda o'pib turamiz o'g'lar. Maksimum like.
Oğlan, maksimum like. Maksimum to'xtovsiz like oğlan. Qo'llaring dard ko'rmasin. Borlaringga shukr. Hamma like bosib turinglar, bo'ldi, всё. Hamma like bosib turinglar, ketdik. Hamma ekranga oğlan, hamma ekranga. To'xtovsiz like oğlan. Ketdik, gaz oğlan. Kurashmasam menda tayyor ko'k osmon oyla vatan uchun men jonimni fido etay. Bunaqasi faqat indiski kinolarda bo'ladi. Bunaqasi faqat indiski kinolarda bo'ladi, keyin bizda bo'ladi. O'g'lar, qolganda bo'lmaydi. Ketdik o'g'lar, ketdik. Bo'shashmaymiz, davay. Let's go! Xamalay. Xamalay. Ket. Do'stlar, lay. Qo'limizda qo'limizdan qolganimiz yo'q. Qo'limiz og'riyotgan bo'lsa, oyog'imiz bilan. Qo'limiz og'riyotgan bo'lsa, oyog'imiz bilan.